Muallim hayotimizni yorituvchi chiroq kabidir. Qay sohada faoliyat yuritmaylik, har doim ularning ko'magiga muhtojmiz. To'g'ri yo'lni ko'ra bilish, yaxshini yomondan ajratish, qo'yingki hayot pastu balandiga barcha choralar kalitiga u sabab erishilgan doim. Mirishkorlik Niyoz Muhammad Panjiyev 38 yillik tajribaga ega jon kuyar ustozlardan. Muxbirimiz ko'plab yoshlarga ta'lim tarbiya bergan o'qituvchi haqida o'chiq tayyorlagan. Niyoz Muhammad Panjiyev Mirishkor tumanidagi 20-chi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida o'quvchilarga til va adabiyot fanidan saboq berib keladi. U butun hayotini ta'limga, yoshlar tarbiyasiga bag'ishlagan, maktab o'quvchilar taqdiriga aylangan fidoyi o'qituvchilarning biri. 38 yillik faoliyati davomida qanchadan-qancha yoshlarga ilm ma'rifat ulashib, mustahkam e'tiqodli, bilimli, salohiyatli qilib tarbiyaladi. Darslarni juda bir o'ziga xos interfaol metodlardan foydalangan holda aytadilarki, u darslar hal-haligacha qalbimizda. Men ham ona til va adabiyot fani o'qituvchisi bo'lishimga o'qishini o'rinlar beqiyos deb hisoblayman. Men hozirgi kunda ustozim bilan yelkama-yelka sahma-saf turib yosh avlodga tarbiya bilim berayotganimdan faxrlanaman. Ijodkor o'qituvchi so'z va fikr orqali o'quvchi ongiga vatan ishqini, ma'rifatni joylamoqda. U har bir darsini noan'anaviy tarzda ilg'or pedagog texnologiyalardan samarali foydalangan holda olib borishga intiladi. O'qituvchiga bo'lgan e'tibor, o'qituvchini mavqeini ko'tarish uchun olib borilayotgan ishlar biz o'qituvchilar, ustozlar uchun qilingan juda katta ish deb hisoblayman men. Maktabda ishlab, shuncha yil o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritib, hozirgiday e'tiborni, imkoniyatlarni ko'rmaganman. Hayotim davomida juda ko'p yutuqlarga erishdim. Uzoq yillar davomida mehnat qilib, O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoniga erishdim. Oliy toifali o'qituvchiman. Yuzlab shogirdlarim hozir nufuzli tashkilotlarda, nufuzli oliygohlarda o'qituvchi, murabbiy yoki bo'lmasa mutaxassis bo'lib ishlayapti. Hatto o'zimning yonimda ham shogirdlarim mana kelib meni yonimda farzandlarimizga ta'lim beryapti. Bu ham albatta mening yutug'im. Uning ish tajribasi, qator uslubiy qo'llanmalari viloyatdagi umumta'lim maktablarida keng ommalashtirilgan. Uning mukammal sabog'i tufayli o'quvchilari adabiyot fani bo'yicha fan olimpiadalari, bilimlar bellashuvining viloyat, respublika g'oliblari. Ijodkor muallimning joriy yilda ona tili va adabiyot fani bo'yicha o'tkazilgan onlayn olimpiadada 2 nafar o'quvchisi sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritdi. Bugungi kunda mahoratli ustoz saboq bergan o'quvchilar shogirdlari xalq xo'jaligining turli sohalarida xizmat qilib, yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelishyapti. Fidoyi muallimning mehnatlari davlatimiz tomonidan munosib e'tirof etildi. 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga ko'ra shohrat medali bilan taqdirlandi. Bundan u qancha kuch, quvvat oldi. Davlat mukofotini olishim hayotimdagi eng katta yutuq deb hisoblayman. Kamtarin mehnatimga berilgan yuksak baho deb hisoblayman. Matematika hamda ona tili va adabiyoti fanlariga ixtisoslashgan maktabda ta'lim berayotgan o'quvchilarning muvaffaqiyatlari bisyor. Birgina joriy yilda maktabni 52 nafar bitiruvchi tugatgan bo'lsa, ularning 31 nafari oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirdi. Shuningdek, informatika fani bo'yicha o'tkazilgan respublika tanlovida bilim dargohining 1 nafar o'quvchisi 1-chi o'rinni egallagan bo'lsa, 4 nafari ushbu fan bo'yicha respublikada kuchli o'ntalikdan o'rin oldi. Aytish joizki, e'tibor va g'amxo'rliklardan ruhlangan o'qituvchilar zamon bilan hamnafas yashashga, o'qib izlanishga, yoshlarni har tomonlama bilimli, yuksak salohiyatli qilib tarbiyalashga harakat qilyapti. Har so'zida, har bir amalida vatanparvarlikni, fidoilikni namoyon etmoqqa intilyapti.